Assalomu alaykum barchaga hurmatli podpischilar. Bizani Avto Aksessuar Samarqand ashaddiy podpischilar. Men sizlarga bugun rullarni assortimentini ko'rsatib o'taman. Rullimiz ja unaqa assortimentda bo'lmasa ham, lekin o'zimizga yarasha rullarimiz bor. Faqat sizlar uchun. Unda brat kiysiz-u, mana bu yoqda rullarimiz bor. Mers rull. Bizda faqat taka rullarimizdan bor. Sifatli va zo'r turadigan rullarimiz bor. Malibu 2 anatomiya qilingan. Malibu 2 mana bunaqa tegi yo'qdisi, kruz ruli. Mana bu yerda bor Cadillac original, Porsche, Mercedes, Hyundai, mana bu yerda Hyundai rullari, Cobalt. Menga yoqqan mana shu rul. Buni chokiga qaranglar, qanaqa ideal. Juda ajoyib ishlanganda, lekin knopkalari ham juda ko'p, udom. Ishlashi juda zo'r. Yani maşinga qo'yamiz. Skorsi uramiz. Kerak bo'lsa bolalar yozsanglar bo'ladi. Mana bunaqa Malibu 2 anatomiya qilingan ruli ham bor. Og'irligi juda og'ir, lekin bunga qaranglar. Sifati juda zo'r ishlangan. Choklari ham juda zo'r. Tez yo'qolib qoladigan rul emas. Keyin bolalar, men sizlarga aytib o'tsam, mana bunaqa 450 500 millik rullarimiz ham bor. Mana takoy. Nexa 2, Nexa 1 lada juda ajoyib o'tiradi. Hali lubo mashinada desa ham bo'ladi, lekin shundoq qo'yamiz bolalar. Rulni shundoq tiqamiz. Bo'ldi, boshqa gap yo'q, lekin. Keyin men sizlarga aytib o'tsam, mana bunaqa cruz ruli bor. Bu Malibu 2 deb o'ylamanglar, chunki tegi boshqacha buni. Malibu 2 ni boshqacha bo'ladi bu cruz ruli. Upakovkalarda turibdi. Hali upakovkasini yechganimiz yo'q. Xudo xolasa o'zingizlar kelsanglar, shundoq yechib tashab, mashinaga shuni taqasizlar, gaz bosib yuraverasizlar. Bizda rullarimizni narxini aytib o'tsam, men sizlarga narx-navo juda arzon. Iloji bo'lgancha telefon qilsanglar bo'ladi. Kundan-kunga tovarlar narxi o'zgaradi. O'shaning uchun biz sizlarga bitta narxi ayta olmaymiz. Chunki mana bu rul hozir kunda 200 dollar bo'lsa, mo'jiz ertaga 150 bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun tovarlar narxini ayta olmaymiz. Shuni pastki nomerlarga telefon qilinglar. Pastda nomerlarimiz bor. 3ta nomerga telefon qilasizlar. Bemalol lubboy tovar narxini so'rasanglar bo'ladi. Tovarlarimiz juda arzon va sifatli. Tovar olganda aldanib qolmasanglar, biz bag'oyatda xursand bo'ladi. Rahmat hammaga. Sizlar bilan Avto Aksessuar Samarqand magazini. Rahmat.